смотри, Xotin? Не смотри ты по Dilosh! сторонам. Tinchlikmi, adasi? Ha, shu yerdamiding? Ko'chaga chiqqaning yo'qmi? Nima uxlab ketuvdingiz-u? Bilasan, man havodan ham rashk qilaman sani. Ko'zim oldida yurgan. Man bugun senga. Dilosh, xotin! Tinchlikmi? Mana shu yerdamisan? Namuncha rashk qurasiz? Man seni hammadan rashk qilaman. Pashshadan ham, changdan ham, tushundingmi? Shuning uchun ko'zim oldida o'tir. Dilosh, xotin! Voy, kedingiz, namuncha rashk qurasiz? Shu yerdaman, hech qayerga ketganim yo'q. Man seni tushlarimdan ham rashk qilib chiqaman. Bugun uxlamasam kerak. Dilosh, xotin, qayerdasan? Ha, shu yerdaman. Nima yana? Ha, bilasan-ku, man seni rashk qilaman hamma narsadan. Yur, hojatxonaga kirib chiqaylik. Man nima qilaman u yerda? Sen kim bilan qolmoqchisan bu yerda o'zing? Xotin! Dilosh! Uf, oshxonadaman. Ronaldo bilan idish yuvyapman. Assalomu alaykum, qadrli Ronaldo bilan idish yuvayotgan. Mana Ronaldo qayerda? Derbi uchrashuvi guvohiga aylanamiz. Lekin negadir maydonda Cristiano Ronaldo ko'rinmayapti. Xotin! Rashk qilasanmi? Qiz.